oxirat ozig'ingni sozlab ol. Tarmim deymiz biz remontni, ta'mirlashni tarmim deyiladi. Tashdib tarmim deydi arablar. Tarmim o'sha ta'mirlash. Bu yerda rummadan bo'lat, ya'ni isloh qilib ol, sozlab ol degan. Bu kishi bu jihozingni, ya'ni yo'l zodirohalangni biz dilimiz aytganda ya'ni yo'l taraddudingni sozlab ol. Deganlardan murod siz dunyoga keldingizmi, oxirat yo'liga chiqdingiz. To'xtash yo'q, bir daqiqa ham, bir nafas ham to'xtash yo'q. Faqat oldiga qarab bosasiz. To'xtash iloji yo'q. Oldingizda faqat siz oxirat kutadi. Ikkinchi variant yo'q. Yo'g'ib ketish, qochib qolish, o'lmay qolish, tuproqqa aylanib yo'g'ib ketish iloji yo'q. Tug'ildingizmi, jon kirdimi sizga? Oxiratga chiqdingiz yo'lga. Boshqa yo'l yo'q. Endi nima qilishingiz kerak? Endi o'zingizni sozlab olishingiz kerak. Sozlab olgan deyishlardan murod, ya'ni nima? Qazo namozlaring bo'lsa o'qib ol. Birovlarning haqqi bo'lsa o'tib ol. Qilmagan ishlaring bo'lsa qilib ol. Tavbangni, istig'foringni aytib ol. Hozir kechirim so'rasang o'tadi. O'lgandan keyin o'tmaydi. O'lgandan keyin hamma yig'laydi kechir deb. O'tmaydi lekin. Hozir o'tadi hozir. G'arg'ara kelguncha o'tadi. G'arg'ara har daqiqada kelish ehtimoli bor. Shuning uchun aytyaptilarki, jihozingni sozlab ol. Bu o'limga tayyor tur degan. Wal mautu adna min shirakin alihi deganlar Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Kishi ertalab turib, sabahal khayr, sabahan nur deb bir-birlariga odamlar yaxshi dam oldingizmi deb tong otirgani bilan qutlaydi. Holbuki o'sha tongi bilan qutlanayotgan odamga ajali poyabzalini yipidan yaqin turgan bo'ladi. Doim tayyor turish kerak. Va furug min zadik. Zodingni qilib forig' bo'l. Ya'ni chalang qolmasin. Kafaningga tayyor tur. Doim tayyor turish kerak. Shu har bir mu'minning vazifasi. Kafanga doim tayyor turish kerak. Ba'zi salaf solihlar o'sha uylariga yerni ostiga go'r qazib qo'yar ekan. Bir mabodo dunyo g'ami ko'payib ketsa, tashvish ko'payib ketsa, shunaqa mashg'ulot ko'payib ketsa, bir o'sha yerni tagiga kirib yotib chiqar ekan yarim soat, bir soat. Keyin o'ziga kelib qolar ekan. Nafsiga aytar ekan, shu yer kutyapti seni. Shunga tayyorgarlik qil der ekan. Zodingni tayyorla degani shu.